Hurmatli dostlar, assalomu alaykum. Bilasizmi, qayerdamiz? Xullas dostlar, biz tamojining sklatidamiz. Minivan 9 o'rindiqlik, 131 ot kuchiga ega, Pro va B kategoriya bilan haydasanglar bo'ladi. Rasxodlari 7-8 soroqda. Benzin tanlamaydi, metan propulsorovka qilsa bo'ladi. Siz oldingiz. Nech pul oldingiz? Men ikkinchisi bu. Ikkinchisimi? Nima maqsadda? Rossiyaga. Rossiya qatnaysizmi? Qatnash zo'rmikan? Ana bitta zapravkada necha kilometr yurib beradi? 200-300 km mazafaq qilib beradi. Fikringizni aytib o'tiring, mana shaqada qanday fikringiz? Danga. Nima maqsadda oldingiz mashinani? 200 mingdan nechta odam ketadi? 10 ta. Bir borish 2 million. 2 million. 4 million. Rasxod mayli, rasxodga 500 va 1 million ketsin. 3 million kisada qoladi. Ya'ni liniyaga qatnaydiganlar va oilasi katta insonlarga taklif qilamiz. M4 bilan M3 farqini aytib o'ting. Farqlari, asosiy farqlari 11 o'rindiqlik M4. M3imiz 9 o'rindiqlik. 9 o'rindiq. Motorida ham farqi bor. Motori 2 atmosferni, M3ki 1.8 atmosfer. 1.8 rasxodlari qanday? Rasxod 9 ta 10 ta oralig'ida, bunisi 7 8 oralig'i. Ana, ichki dizayn chiroyli ekan-a. Bu. Mana hozir zadni kameradan ishlatib ko'rsatib beraman. Ana zadni karvon ishlaydi. Faqat nimaga qarang, Tashkent Motors'a narxlar qimmat deb ko'pchilik obunachi aytyapti. Sababini ayting siz. Tashkent Motors'a nimaga qimmat deysizlar? Hozir biladi hamma jismoniy shaxslar olib kirish huquqiga ega bo'lib qoldi mashinani. Ularda garantiya olish qiyin. Lekin bizi Tashkent Motors elektromobillarga 2 yil batareykasi garantiya beradi. Mana zapchas. Zapchasiga ham bir kirib o'taylik. Hurmatli dostlar, assalomu alaykum. Bilasizmi, qayerdamiz? Xullas dostlar, biz tamojining sklatidamiz, bizni ukamiz kutib o'tiribdi. Assalomu alaykum. Ukam, sizga yaxshimi? Tuzukmi? Charchamasan, kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r rahmat. Ana vaqt yo'q, tamojinamiz oz chiqarib yuborishadi. Tez-tez obzorni qilib o'tamiz. Nima yangiliklar bor? Hurmatli Xurshid Abzor va Tashkent Motors'ni kuzatuvchilar obunachilari, mana bugun biz ICL tamojinidamiz. To'liq o'qigan mijozlarimizlar M3lari va M4 mashinalar kirib keldi. Sizlar ham mabodo sotib olish niyatinglar bo'lsa, ya'ni pul topar mashinalarimizni pastdagi raqamlarga telefon qilasizlar, o'zimiz chiroyli skidka narxlarda qilib beramiz. Xurshid Abzor nomidan kelsanglar, chiroyli bonuslarimiz ham bor. Mana hozir tezroq Abzorni qo'yib odamlarni vaqt yo'q. Xurshid aka, mana qisqacha ma'lumotlar aytib o'taman obunachilarimizga. M3imiz, ya'ni minivan 9 o'rindiqlik, 131 ot kuchiga ega, Pro va B kategoriya bilan haydasanglar bo'ladi. Rasxodlari 7-8 oralig'ida. Benzin tanlamaydi, metan propulsorovka qilsa bo'ladi. И мотори 1.8 атмосферный. Бу M3-имиз. Энди кейинги машинамиз мана M4-ларимиз. Ҳа, жонинг бор, жонинг бор, жонинг бор. M4-ни от кучи 145 та от кучи, 11 ўриндиқлик, Pro va D категория. И 1.2 атмосферный бўлади. Буни автомати ҳам бор, автомати 2 турбиналик бўлади. Униси жуда ҳам ваши дахшат деди, 2 турбина. Бу ерда нечта машина, ваши VIP-ку? Жуда ҳам кўп бу ерда. Бу ҳаммаси нима қилинган, сотилганми ё? Миджозларимиз автомашиналари етиб келган. Улар энди olib ketishadi. Ko'raverasizlar. Va bu tomonda bular M3lar ekan mana. Ular M3lar. Bu narxini ham to'xtarib o'tamizmi? Narxlarini pastdagi raqamga telefon qilasizlar, ya'ni sizning nomingizdan kelsa, skidkalari bilan bonuslar bilan qilib beramiz. E, do'stlar, buni eng plus tomoni bor-u, gentleman sal qimmatroq ekan. Sal qimmatroq. Masalan, uchun oila ro'zg'ori kimlar uchun taklif etib qolasiz avtomashinani? Ya'ni liniyaga qatnaydiganlar va oilasi katta insonlarga taklif qilamiz, juda ham qulay narxlarda va komfortli mashinalar. ABS'lar bor, EVD'si bor, tormozga qo'shimcha sistemalar. Undan tashqari konditsionerlari bor. Mana. Do'stlar, LED chiroqlari nikel bilan ishlangan. Buni hozir endi tezroq va salonda bor obzorni qilib o'tamiz, qisqacha ma'lumotlar ko'rsatamiz. Qarang, endi bitta narsa ayting. M4 bilan M3 farqini aytib o'ting. Farqlari, asosiy farqlari 11 o'rindiqlik M4. M3imiz 9 o'rindiqlik. 9 o'rindiqlik. Motorida ham farqi bor. Motori 2 atmosferni, M3ki 1.8 atmosfer. 1.8 rasxodlari qanday? Rasxod 9 ta 10 ta oralig'ida, bunisi 7 ta 8 oralig'i. Ikkalasiga ham benzin tanlamaydi, ya'ni atmosferni motor benzin tanlamaydi, bilasiz qo'shdagi. И газ, пропан, метан фарқи йўқ, установка қилса бўлади. Ўзимизда Ташкент Моторсда сервисимиз бор, яъни газ, яъни метан пропан установка қилмоқчи бўлсангизлар, сотиб олганингиздан кейин сервисимиз бор, бориб бемалол газда ҳам, яъни пропанда ҳам, метанда ҳам установка қилсангизлар бўлади, яъни гарантиялар берилади. Қаранг, ваш кўп экан-ку мошин берди, мана. Қаранг, жуда ҳам кўп. И булар асосан ҳозир кўпроқ
ko'proq qaysi biri xarid qilishyapti? M3mi, M4mi, qaysi biri? Mana, ko'pchilik provoddagi o'qimaganda M3 xarid qilishyapti. M3ni. M3ni. Ya, provod borlari ham bor, ular M4ni xarid qiladi. Kimni xohish isaga bog'liq, xushdagi. Endi ko'proq sotilayotgan bo'lsa M3mi, M4mi? M3. M3. Endi dastlabki muddatlari 45 kun, 60 kun oralig'ida M3larimiz keladi. M4larimiz undan ertaroq keladi. Bizga aytayotgan 45-60 kun kimlargadir uzoq tuyuladi, lekin xushdagi bu strahovka olib aytilayotgan vaqt undan ertaroq keladi. Ertaroq kelsa ularga ertaroq topshiramiz va ular kimlargadir bizni tavsiya qiladi. Ana, bo'lmasa do'stlar, ko'raverasizlar, mana VIP mashinalar. Bular hammasi sotilgan, egalari bormi ularda? Hammasini egasi bor. Zakaz qilmoqchi bo'lganlar qanday usulda zakaz qilsa bo'ladi? Aytib o'tdikmi, aytmadikmi? Zakaz qilmoqchi bo'lganlar, mana misol uchun zakaz qilmoqchiman, sizga telefon qilaman, zakaz qilaman. Menga telefon qilasizlar, kimni nomiga olmoqchi bo'lsanglar, pasportini tashlab berasizlar, xohlasanglar Telegramda, xohlasanglar kelib shartnoma olsanglar bo'ladi. Elektronni tashlab beramiz, shu orqali sizga hujjatni taqdim, ya'ni shartnomani tashlab beramiz, bemalol bankka borib to'lov qilsangiz bo'ladi. Pulini qanday beramiz? Pulini bank orqali o'tkazasizlar. Qancha bo'g'ich to'lov qilaman? Boshlang'ich to'lov zakaz qilish uchun 30% o'rtacha. 30% to'lanadi, mashina kelganiga qolgan qolgan to'lovni chiqarib oladi. Ha, berib chiqarib olib ketadi. Xuddi shunday. Ana bo'lmasa, do'stlar, kelaverasizlar. Mana, mashinalar VIP. E, bundan tashqari ham boshqa mashinalar qo'shib o'tamizmi, yo'qmi? Bor aka, misol mana ko'ramiz, bu yoqda BYD chempionlarimiz aka. Mana, do'stlar, BYD chempionlarim bor. Mana, BYD chempionlarim bor, mana. BYD chempionlarimiz nalichida. Mana. Nalichida. Oq ham bor, mana qorasi ham bor. Oq, qora. Xo'p, narxlarga to'xtalib o'tamizmi? Narxlarni qiziqqanlar kommentariyada yozinglar. Ko'pchilik aytib, nimaga qarang, Toshkent Motors'da narxlar qimmat deb ko'pchilik obunachilar aytyapti. Sababini ayting siz. Toshkent Motors'da nimaga qimmat deysizlar? Hozir biladi hamma jismoniy shaxslar olib kirish huquqiga ega bo'lib qoldi mashinani. Ularda garantiya olish qiyin. Lekin bizi Toshkent Motors elektromobillarga 2 yil batareykasi garantiya beradi. Ha, garantiyasi bor. Garantiyasi bor. Shu xizmatdan qo'shiga qaranda 1500 000 dollar farq qiladi. Sizlar misol sotib oldinglar deylik, buni narxini 35 000 mana misol 520 000. A ko'chadan olasizlar yoki bozordan 33 000 34 000 olasizlar, lekin garantiya yo'q. Ha, garantiyasi. O'shaning uchun ozroq qo'shiga qarang, Olexga qarang, ko'pchilik Olex sotishadi, Olex arzon ekan, Toshkent o'zi qimmat ekan. Xuddi shunday aka. Servis xizmatlari bor, o'shaning uchun. Shunaqa. Xuddi shunday aka. Nima gap qoldi, bo'ldimi? Bo'ldi, endi mashinalarimizning interyer qismlarini Toshkent Motors'da hozir obzorni qilib o'tamiz. Xo'shdagi. Ketdik bo'lmasa. Ketdik. Tez-tez yuring, tez-tez. Tez-tez yuring, ketdik. Mana vaqt yo'q obunachilarda. Bo'la qol, tez-tez. Qani? Obunachilar vaqt yo'q, tez-tez. Mana salonga keldik, do'stlar. Hop. Tashqi ko'rinishlarni o'zgartiramiz. Aytib o'tganimizdek, 2 atmosferli motor. 2 atmosferli motor. Xo'p. Rasxodlarda? Rasxodi aytganimizda 9 soat mutoralarda benzin tanlamaydi. Qoraqam metan ketaveradi. Ichki salonlar. Fotomos servisimiz ham bor. Servisni ham ko'rsatib o'tamiz. Mana. Salon haqida Abdulqa qani? Bo'la qol. Nimalari bor buni? Yo, bismillah. Mana xurushdagi ko'rdingiz, salonimiz. Mana bu yoqda konditsioner kontrollari. Orqa, oldi, hammasini kontrol. Bu yoqda mana skorsi, ya'ni mexanika. Mexanika. Bu yoqda mana o'zini pastga chiqarib bor ekan. Pastga kaninglari hammasi shu yerda. Mana hozir bitta zavod qilaylik. Ichki dizayn chiroyli ekan, ha? Bu. Mana hozir zadni kamera ishlatib ko'rsatib beraman. Ana zadni kamera ishlaydi. Faqat savolmi? Kamera ishlaydi. Ana. Partronlar ishlaydi. Va rulda nima bor? Rul chap tomon, cruise control o'ng tomon, tomiga median kontrol. Ana. Xuddi shuni airbaglari ham bor. Ana, nimani ko'rsatasiz yana? Tablolar. Mana, tablolar mana do'stlar. 220. Sidenkalari. Qanaqa sidenkalari? Mana o'zimizning yentralikka o'xshagan. Materialli ekan, ha? Key orqasini och, bo'la qol. Elektronni ko'tarishda do'stlar, bakovida mana kolonkasi bor. Bo'la qol. Orqa tomonlar. Obunachilar vaqt yo'q. Ha, do'stlar. Ko'ring. 11 talik. M3imizda mana ikkitasi bo'lmaydi. 9 talik. Bu 11 talik bo'lgan mana. M3 narxini aytding, ha? M3. Mana bu 22 ming dollar. Bu 22 ming dollarlik M4. Nima desa tashqi ko'rinishiga? U ichkarida patsakaninglargacha. Zaradni joylari ham. Ana. Mana tepada konditsioner kontrol. Konditsioner kontrol tepa. Hammasi shu yerda. Polni tepa. Endi orqa tomonni ochib ko'rsatamiz. Mana. Juda ham ko'p ekan. Mana. Qara. Nima bor orqasida? Mabodo biz sizni olib qo'ysalaring, katta joy bo'ladi. Ana. Buni tushirib qo'ysalaring. Mana. Bu bilan 11.
Kurduz indi. Bunge özümüzde servis var. Kettik servisi haydi. Propan. Orkada partnerlikler var. Bunu ormaya. Aha. Propan'da anons var ki tablet geldi. Ha. O şahane koysayız bunu. Ana bulmasa. Ana. Maşallah ana. Düşünün. Yok ki bunu altta şeydi de. Aha. Bir tane koysayız buraya. Yani 60 TL'lik 30 TL'lik iki tanesini bir tane koy var. Ana. Balonlar dostlar. Baraban orka tamamı. Neçilik balonu? Balon 16. 16'lik. Orka baraban aldı diskliyken bana. Kör öğrensler. Şimdi kanı servis hizmeti. Servis hizmet oldu da mı? Bana zapçaz. Zapçaz yan bir kırmızı. Açık mı? Zapçazlar var mı? Bana. Yok lan magnetofonlar. Zapçaslar var mı? Kızılmışlar için bana elektromobillerimizin zaradiklerimizden var. Ana satılığa da. Satılığa. Kettik servis hizmet. Ana. Ana. Bana dostlar. Kanaka en hizmet geç yaptı. Biz running katını kurursamız. Kim siz kılıyorsunuz mı? Yok. Selamun aleyküm. Üstelik akşam siz. Soruz akşam siz kliyent mi? Evet. Usta, mana, horon aka. Qani? Qanday bo'lyapti ishlar? Ishlari bo'lyapti. Tekinga bonus kelmi tonirovkalari? Tonirovka bonus qilib berdimi? Ha. Zo'rmi mashin? O'z fikringiz ayting mashin haqida. Qanday fikringiz? Zakonniy, chotki. Siz oldingiz. Nech pul oldingiz? Men ikkinchisi bu. Ikkinchisimi? Nima maqsadda? Rossiyaga. Rossiya qatnaysizmi? Qatnash zo'rmikan? Ana bo'lmasa. Nima deb qo'yasiz patishlar? Real kontent qilyapmiz. Mashin haqida ayting fikringizni. Konkret aka. Yaxshi ekan. Yaxshimi? Ana do'stlar, ko'raverasiz. Dalsha. Mana bu yerda tanirovka bo'lgan. Endi propan o'natilganmi yoki o'natilmadimi? Aka, assalomu alaykum. Siz propanchikmi? Yo'q. Siz kim? Shopman aka. Shopman propanchik kim propanchik? Yo'q, hormang. Usta, yaxshimisiz? Propanchiksizmi? Qani? Qanday bo'lyapti ish? O'rnatishlar olib boriladi. Bu o'rnatilgan, injektorni almashtiramiz. Aha. Katta ustadan uzoqda o'ting aka. Katta ustadami? Mana propo u nas jarayonlari, mana servis xizmatlari. Oho, xormang usta aka. Televizionadan keldik, televizionadan, Qurshavoz televizionasidan. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qanday bo'lyapti mashin o'rnatish, proponlar? Mikrofonni ber ukam. Bir fikringizni aytib o'ting. Sizlar dangalcha obzor. Qancha vaqtda o'rnatib berasiz? Qancha masofa yuradi propan bilan? Qanday xizmatlar ko'rsatiladi? Shu haqida batafsil bir qisqacha ma'lumot berib o'tsangiz. Assalomu alaykum hammaga. Mana boshlamizga metan qo'yish jarayoni ketyapti. Aha. 165 ta gazlovlar. Aha. Intermoshnamiz. Metan, italyan skreditlar, i-farsim va bofas. Mana qaraman, yasmin qo'yib beraman. At, u salon tomonidan tekinga qo'yib beriladi bonusga. Pul olinmaydi. Pul olinadi, o'zi o'zini qismadi. Qancha? Garantiya beradi. Garantiyasi salon garantiyadan beriyaptimi o'sha garantiyadan chiqib ketmang. Ha. Xuddi o'zimiz servisga qo'ysiz. Ha. O'zimizda gaz qo'ysak, salon beriyotgan garantiyadan chiqib ketmang. Hozir salon o'zi qo'yib beryapti shunda avtosalon yo. Ha, o'zingiz qo'yib, oddelni. Yo, bir nima tushuning. Men mashina xarid qildim sizning saloningizdan. O'shanda bepulga o'rnatib berasizmi metanni yo oddelni kelish kerakmi pulga? Oddelni kelish kerak. Nech pulga o'rnatib beryapsiz? Endi har xil o'ynab turadi. Hozirgi momentda 265 ta intern mashina. 11 million? Oho, ko'rasizlar. Aka qizmi? Egasi. Fikringizni aytib o'tiring, mana shunaqa qanday fikringiz? Danga. Nima maqsadda oldingiz mashinani? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Nasibatchi sayohatga chiqamiz. Sayohatga. Qayerga ketadi, xudo xolisa? Mashina. O'zbekistonga, Xorazm. Xorazm qatnaysizmi? Ana bo'lmasa, do'stlar, mana bemalol biznes ham bo'laveradi bu mashinada. Bitta zapravkada necha kilometr yurib beradi? 200-300 kilometr mazafaq qilib beradi. Ana bo'lmasa. Bitta odam Xorazmgacha Toshkentdan nech pulga boradi? Xorazmgacha. Ha? 200 ming bormi? Bor. 200 mingdan nechta odam ketadi? 10 ta. 10 ta. Bir borish 2 million. Bir borish 2 million. 4 million. Rasxot mayli. Rasxotga 500 1 million ketsin. 3 million kisada qoladi. Ana bo'lmasa biznes do'stlar, nima deysizlar? Mana ko'ryapsizlar, mana o'rnatib beryapti. Nima deymiz shu? Jaydarcha obzorimiz davom etamiz. Ukam, nima bo'ldi? Ketdikmi? Ketdik. Rahmat sizga. Garantiyalari bor. Garantiyasi bor. Garantiya beriladi, mana akalarimiz o'zimiz.
servisda juda ham nima deydi, sifatli qilib o'rnatib berishadi, ya'ni salon garantiyasidan chiqmaydi, ya'ni o'zimiz servisda qodirsin. Ana bo'lmasa. Aka, ishqomat. Charchamang. Qayerga salom aytasiz? Qashqadaryo, Surxondaryo, Xorazm. O'zbekiston ahliga. O'zbekiston ahli. Ana. Yangi sarafallashilmagan. O'zlar shu yerda metan propanol sovuqga qildiryapti. Ana. Aka, yaxshi bo'ldi. Charchamangizlar. Mayli. Do'stlar, nima deysiz? Mana qo'ldan kelsa sizlarga obzorni ko'rsatib o'tdik. Agar Jack M3, M4 kerak bo'lsa, mana ukamizga, Farhod baga murojaat etib olsa, Farhod sizga yordamimizga umiddamiz. Bo'ldi, bo'ldi. Hammaga omad. Toshkent Motors'dan Xurshid Abdur bo'ldi va ukamiz. Yaxshi ko'rishuncha sog'omon bo'linglar. Gazini bosinglar do'stlar.